Habibrat kanalı. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Hamma gapimni Xudo uchun sizlarni yaxshi ko'rganligimdan gapirdim. Sizlar bilan jannatda birga bo'lishligimni, Rasulullohni davralarda birga bo'lishlikni orzu qilganligim uchun sahobiylarni davralarda jannatda Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar roziyallohu anhumlar davrasida birga sizlar bilan birga bo'lishlikni orzu qilganligim uchun do'stligim uchun etdim. Xoh buni qabul qiling, xohlang qabul qilmang, bu sizning ishingiz. Mani maqtov menga kerak emas. So'kishi ham, maqtovi ham men hammasini chetga surib qo'yganman. Faqat aytamanki, o'sha so'kayotganlarga ham do'stim, onangni deb qo'ymasang bo'ldi. Chunki meni onam so'kish olib berasiz deb o'qitmaganlar meni. Rahmat olib berasiz deb o'qitganlar. Onangni demasang bo'ldi. Qolgan nima malomating bo'lsa aytaver, men qabul qilaman. Bir og'iz churq etsam betimga tupur. Men tortishmayman. Meni so'kkaning uchun, yomon deganing uchun, o'zi rasvoni bittasiman. Xudoyim, yaxshilar qatorida o'tirganim uchun shoyat meni ham yaxshilar qatoriga qo'shib yuborsa degan umiddan boshqa hech vaqoim yo'q birodarlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.